o'zbekiston turkiya bugun samimiy do'stlik va ishonch asosiga qurilgan ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlik aloqalari barcha sohalarda mustahkamlanib bormoqda xususan oliy ta'lim sohasida ham darvoqe mamlakatimiz oliy ta'lim tizimida bo'layotgan keng ko'lamdagi islohotlar kadrlar tayyorlash tizimini zamon talablari darajasiga ko'tarish xorijning nufuzli oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qilish chet el mutaxassislarini jalb qilish evaziga jahonning ilg'or pedagogik o'quv uslubiy jarayonlarini o'zlashtirish borasida olib borilayotgan amaliy tashabbuslar sifatli kadrlar tayyorlashda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda samarqand davlat universiteti bugungi kunda turkiyaning istanbul marmara yildirim bo'yazid kabi nufuzli oliy o'quv yurtlari bilan samarali hamkorlikni yo'lga qo'ygan olib borilayotgan o'zaro hamkorlik turkologiya tarix arxeologiya informatsion texnologiyalar farmakologiya adabiy badiy manbashunoslik yo'nalishlarida izchillik kasb etmoqda filologiya fakulteti talabalari uchun tika moliyaviy ko'mak asosida kompyuterlashtirilgan til laboratoriyasi tashkil etilgan texnikaning eng so'nggi yutuqlari bilan jihozlangan bu laboratoriyada zamonaviy kompyuterlar va ularning til o'qitishga mo'ljallangan dasturlari ovoz va tasvir yozish uskunalari proyektor va boshqa jihozlar bilan ta'minlangan bu laboratoriyada turkiy tillar fonetikasi o'zbek shevalarini aruz matnlarini tahlil qilish va bu yo'nalishda ilmiy amaliy tadqiqotlar olib borish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan bu laboratoriya tilni eng nozik nuqtalarini mana fonetik aksentuatsiya deymiz talaffuz qilish e, tilni tahlil qilish matnni tahlil qilish va til o'rgatishning zamonaviy kompyuter e, yordamida amalga oshiriladigan hamma usullarini o'zida jamlagan dasturlarga egadir shu bilan birga o'zbek klassik adabiyotini o'zbek mumtoz adabiyotining aruz vazni bilan bog'liq maxsus kurslari ham shu yerda o'qitiladi chunki aruzni o'qitishda ham fonetikaning tovushning bo'g'inning ahamiyati juda katta laboratoriya tashkil qilingandan keyin bu laboratoriyada o'zbek shevalaridan to'plangan materiallarni fonetik materiallarni sheva vakillari og'zidan yozib olingan matnlarni tahlil qilish ham amalga oshirilyapti va ko'p maqsadli bir e, ilmiy tadqiqot va o'quv uslubiy laboratoriyasiga aylandi ikki ming yigirmanchi yilda turkiya respublikasining marmara universiteti bilan bir qancha loyihalarni qilyapmiz turkologiya tadqiqotlari institutini quramiz bu shartnomalar imzolandi va istanbul universiteti bilan til markazi quramiz bu yerda turk tili ingliz tili va boshqa tillarni mutaxassislar istanbul universitetining til markazidan kelib dars beradilar bundan tashqari biologiya fakultetida o'zbekistondagi shifobaxsh o'simliklaridan dori ishlab chiqarish bo'yicha farmakologik bir laboratoriya tashkil qilinadi bularning hammasi o'zbekistonda oliy ta'limni ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirishga umumiy ma'noda ikki qardosh xalq o'rtasida davom etib kelgan azaliy do'stlikni kuchaytirishga mustahkamlashga xizmat qiladi Mustafa ou'g'urlu turkiyadagi mo'g'la sidki kochman universitetining adabiyot fakulteti turk tili va adabiyoti bo'limining professori u turkiy tilli xalqlarning tili va adabiyotini chuqur o'rganish tadqiq etish borasida katta tajribaga ega bu yo'nalishda ko'plab ilmiy tadqiqotlar olib borgan mashhur olim olim ayni paytda samarqand davlat universitetining filologiya fakulteti olimlari bilan ilmiy hamkorlik olib bormoqda turkiy tillarni o'rganish uni tadqiq etish borasida to'plagan boy ilmiy tajribasini o'zbek hamkasblari bilan o'rtoqlashib yangi va istiqbolli hamkorlik ishlari yuzasidan muloqotlar olib bormoqda turkiyalik olimning samarqand davlat universiteti talabalari bilan o'tkazgan uchrashuvi ham qiziqarli kechdi o'zbekiston va turkiya o'rtasidagi aloqalar tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi azaldan ikki xalq do'st birodar bo'lib kelgan turkiy tilda ijod qilgan hazrat navoiy va uning ijodiy merosi barchamiz uchun birdek aziz bugun ushbu aloqalarimiz ko'lami yangi bosqichda davom etmoqda ayniqsa mamlakatlarimiz rahbarlarining say harakati oliy darajadagi uchrashuvlari va hamkorlik yuzasidan imzolagan kelishuvlar umuman barcha sohalardagi o'zaro aloqalarimiz ikki davlatning do'stona munosabatlariga yangicha mazmun baxsh etmoqda ta'lim Ta sohasidagi aloqalar ham bizni quvontiradi albatta ilm ma'rifat doim xalqlarni birlashtirib kelgan bu hayotiy haqiqat bugun amalda o'z ifodasini topmoqda yurtingizda ham ilm ma'rifatga ta'lim sohasiga qaratilayotgan yuksak e'tibor olib borilayotgan islohotlar bejizga emas bugun o'zbekiston prezidenti tashrif bilan turkiyada bo'lib turibdi tashrif doirasida turli uchrashuvlar o'tkazilmoqda albatta bu ham mamlakatlarimiz o'rtasidagi aloqalarni yanada mustahkamlaydi o'zbek va turk xalqlari birodarligini bardavom bo'lishiga zamin yaratadi Turkiya va O'zbekiston xalqlari mutlu yaşasınlar. Dar haqiqat o'zbekiston va turkiya o'rtasida olib borilayotgan bu kabi hamkorlik aloqalari ko'lami bundan keyin ham yanada mustahkamlanib yangi qirralarni namoyon etib boraveradi zero bu ikki xalqning azaliy do'stligi birdamligi va bugungi ishonchli hamkorligi shundan dalolat beradi